Voy, boshim qattiq og'riyapti nimagadir. Магнитный буря dan shekilli, да, akasi? E, yurmayapti mashina. Manaqa магнитный буря bo'lyapti-yu, ashunga shekilli. Usta aka, alo. Eshitilmayapti ovozingiz. Mashinangizga ustani chaqirib ovora bo'lmang. Buningiz mana магнитный буря dan buzilgan. Alo. Aka, kartadan olib qolaverasiz. Aka, internetim ishlamaganiga terminaldan ololmayman. Naqd pul bersangiz yaxshi bo'ladi. Uchi, internetdan emas. Hozir магнитный буря bo'lyapti-da, ashunga ishlamayapti. Chiqarsiz. A few moments later. Mana detox plusiz. Mana boshingiz og'rig'iga. Voy, voy. Boshim og'rig'i cho'ta tezda qoldi. Магнитный буря o'tib ketdi shekilli. Ha, shunaqa taniganingiz bilmay qolasizda. Voy, nimaga tan olmayman? Rosa yomon буря bo'ldi bugun o'ziyam. Lekin siz e'tiborlisiz. Rahmat. Ketdik.